Salom dahshatlar, men bu videoda UFC olamdagi yangi oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Albatta bitta dahshat like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar, men bo'lsa boshladim. Thomas Miller Curtis Blaze bilan jangi John Jones va Stipe jangini bekor qilish mumkin ekan. Bu haqda Daniel Cormier gapirib berdi. Thomas Miller chiqib Curtis Blaze'ni yo'q qilsa nima bo'ladi? Bu uni John Jones bilan jangini qo'llab turishga juda ham zo'r narsa bo'ladi. U bilmadi nima qila oladi. Sergey Pavlovichni yo'q qilgandek yo'q qilsa ham aqldan ozadi va Tom Jonesni jangga chaqirmoqchi bo'ladi. Muxlislar ommaviy shikoyat qilishni boshlaydilar. Jones va jangga UFC qilish kerak. Stipe Miocic bu holatda nima bo'ladi, bilmayman. Menimcha bunga chiday olmaydi, deb aytdi Daniel Cormier. Og'ir vazndagi vaqtinchalik kamarga jang Thomas Miller va Blade o'rtasida 27 iyulda bo'lib o'tadi. UFC 204da Jon Jones bo'lsa 9 noyabrda Stipega qarshi kamarni himoya qilmoqchi. Alex Pereira va Magomed Ankalaev o'rtasidagi titul jang muzokaralar ostida va 26-oktyabrda Abu Dabida bo'lishi mumkin. Bu haqda Al-Ablaz xabar berdi. Ruben Carton gaplarni qo'ydi, ya'ni ommaviy axborot vositasidagi redaktor. Alex Pereira va Magomed Ankalaev jangi UFC 208 da bo'lishi kerak, deb reportyor yozib qoldirdi. Yaqinda Alex Pereira chempionlik kamarini Izzy Prochazkaga qarshi himoya qildi va uni texnik nokaut qildi. Magomed Ankalaev oxirgi marta noyabrda jang qilgan va Jon Walkerni nokaut qilgandi. Kim bu jangda g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz, do'stlar? Bu haqda fikringizni yozib qoldiring. Nejetsiyan MMA'ga qaytib Leon Edwards bilan jang qilmoqchiman degan fikrga Chen Rozni fikrini bildirdi. Undan zo'r g'oya bor. Biz haqiqiy erkakdek jang qilamiz. Conor bo'lsa yaxtasida o'tib jangni pay-per-view'dan tomosha qiladi. Conor McGregorni zarbasi iste'foga yuborgan yagona odam bo'lsam kerak, deb aytib o'tdi Chen. Bilmadim do'stlar, nega Chen bunday narsani demoqda. Albatta ularni jangi kuchli ekanligiga shaxsan men ishonib qolgim kelmoqda. Shona Mayli bo'lsa, Ilita Buryan Volkanovski ustidan g'alabasi unga demotivatsiya berish haqida gapirib berdi. Ilita Buryan bu keyingi Cody Garbrandt bo'ladi. Cody Dominic Cruz bilan jang o'tkazdi, Kennedy Dillashaw yo'q qildi va pastga ketdi. Xuddi shunday narsani Max Holloway Ilita Buryan bilan birga qiladi. Ilita Buryanda zo'r jangchi bo'lishga yetarli xususiyatlari yo'q, deb aytib o'tdi Shona Mayli. Buni oldin Shona Buryan undan bitta tepada ekanligidan hayron qolgandi, ya'ni pound for pound reytingida. Shona Mayli bo'lsa keyingi jangini Merabga qarshi o'tkazishi kerak. Ilita Buryan bo'lsa Max Holloway bilan jang o'tkazishi kerak. Ammo bu ikki jang ham tasdiqlanmagan. Arman Sadukyan diskvalifikatsiya tufayli oktyabrda Islamga qarshi jangga chiqa olmaydi degan shov-shuvlarga javob berdi. Men titulga keyingi bo'lib jang qilaman. Qolganlar tomosha qilsalar bo'ladi, deb aytib o'tdi Arman Sadukyan. Eslatib o'taman, 2 hafta oldin Nevada Atletik komissiyasi Armanni 9 oyga chetlashtirgandi, ya'ni u turnirda muxlis bilan urushmoqchi bo'lgani uchun. Arman 6 oyga bu narsani kamaytirishi mumkin edi, degan 25,000 dollarga va tushuntirish ishlari olib borilgandan keyin. Bu degani cheklov 13-oktyabrgacha bo'ladi. U 26-oktyabrda UFC 208 Abu Dhabida bemalol jangga chiqa oladi. Bundan tashqari Alvera jamoasi agar Arman chiqa olmasa Islam bilan jang qilish haqida gapirgandi. Shu sababdan do'stlar, bu narsa hali ham kuchda va katta ehtimol bilan Islam va Arman jangi bo'ladi. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Video dahshat like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Siz bilan dahshat MMA kanali bo'ldi.